Moskvadan Toshkentga рейсовый avtobuslar kelgan. Mana, xudo xohlasa, yo'lga chiqishga tayyor. Aka ukalar kutib turibdi avtobusda. Telefon qilib kela olasizlar. Рейсовый avtobuslar Moskvadan O'zbekistonga. Ikkinchi avtobusimiz kiryapti. Mana, ikkinchi avtobusga ham shuncha odam kutib turibdi. Bemalol telefon qilib kela olasizlar. Ekranda ishonchli raqamlar bo'ladi. Bitta российский, bitta O'zbekiston nomeri yozib qo'yamiz. Mana, O'zbekiston nomeridagi avtobuslar. Dokumentida muammosi borlar ham bemalol telefon qilsa bo'ladi. Dokumentida muammosi borlarni yo'l kiradan tashqari расход i bo'ladi 3-4 ming. Bemalol без депорт, без запрет ketsanglar bo'ladi. Avtobuslar komfort. Aka ukalar kutib turibdi. Hozir ikkinchi avtobusga joylab, chiroyli qilib jo'natamiz. Qiziqqan insonlar telefon qilaverasizlar. Ekranga nomerlarni yozamiz. Российский, O'zbekiston nomerlari bo'ladi. Tanlovda adashib qolmanglar. Bitta bitta layk bosib, подписка bosib, поддержка qila olasizlar, do'stlar. Moskvadan Toshkentga прямой, to'g'ridan to'g'ri reyslar bo'ladi, do'stlar. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva. WhatsApp, Telegram, Max hammasi ishlaydi. Aloqaga chiqsanglar, yozsanglar ham javob beramiz.